Tinchlik hayotning eng go'zal ne'mati. U bor joyda yurt fayzli, mahalla obod, xalq farovon bo'ladi. Bunga erishishda esa tinchlik posbonlarining mehnati katta. Mahallalarda jinoyatchilikka qarshi kurashish, huquqbuzarliklar profilaktikasini tashkil etish bo'yicha Sherobod tumanida qator sa'y-harakatlar amalga oshirilmoqda. Xususan kuni kecha tuman hokimligi, tuman prokuraturasi va ichki ishlar bo'limi mas'ullari tomonidan 1-sektor hududida joylashgan yashil toifada bo'lib namunali mahallaga aylangan Qo'rg'on mahallasida seminar tashkil etildi. Unda tumandagi qizil toifada bo'lgan Do'stlik, Katta hayot, Taroqli, Majnuntol, Buyuk ipak yo'li mahallalari mas'ullari ishtirok etishdi. O'tkazilgan seminar asosiy ko'zlangan maqsad tumanda jinoyatchilikni oldini olish, ushbu qizil toifadagi mahallalarni kelgusida jinoyat sodir etilmasligini hamda jinoyatlarning oldini olish bo'yicha ularga ish tajribasini o'rgatib, kelgusida jinoyatlarni oldini olishdan iborat. Bundan tashqari tumanda jinoyatchilikni oldini olish bo'yicha tumandagi Katta hayot, Do'stlik mahallalarida joylashgan bozorlar, savdo shoxobchalari, katta yo'l yoqasida savdo shoxobchalariga kameralar o'rnatish, bozorlarda savdo qiluvchi texnikalar, sotuvchi shaxslar bilan ularning firibgarlik jinoyatining qurboni bo'lib qolmasliklari, o'g'irlik jinoyatini jabrlanuvchisi bo'lib qolmasliklari maqsadida ularga buklitlar tarqatildi va ogohlantirishlar berildi. Ma'lumot uchun bugungi kunda Sherobod tumanida 48 ta mahalla mavjud bo'lib, ularning 12 tasi qizil toifaga, 16 tasi sariq toifaga hamda 20 ta mahalla yashil toifaga kiritilgan. Seminar davomida qizil toifadagi mahallalarni yashil va sariq toifaga o'tkazish maqsadida obod va xavfsiz mahalla tamoyili asosida jinoyatchilikka qarshi kurashish va huquqbuzarliklar profilaktikasini tashkil etish bo'yicha Qo'rg'on mahallasi tajribasi namuna qilib ko'rsatildi va mas'ullarga tegishli tavsiyalar berildi. Jinoyatni oldini olish yuzasidan buklitlar tarqatyapmiz. Firibgarlik qurboni bo'lmaslik uchun mol mulklarni faroz qoldirmasi yuzasidan kelgusida jinoyatlarni oldini olish bir qator tungi reydlar amalga oshirilmoqda. Milliy gvardiya, tuman prokuraturasi hamkor tashkilotlar bilan birgalikda tungi reydlar olib borib, probatsiya hisobida turganlar, profilaktika hisobida turganlar va spirt ichimlik ro'yxatga qo'yganlar, giyohvandlik va ruhiy kasallar hamda jinoyat qilishga moyil bo'lgan toifalarga ajratib olib, ularning bir qator ishlari amalga oshirilmoqda. Jamoat joylarida kameralar o'rnatib, ishlarni tashkil qilib, shu bo'yicha jinoyatni oldini olish yuzasidan mahallalarda xonadonlarga kirib, har bir toifa bo'yicha yakka tartibda profilaktik suhbatlar va profilaktik ishlar amalga oshirib olmoqda. Seminardan so'ng tuman prokuraturasi va ichki ishlar bo'limi mas'ullari tumandagi qator mahallalarda bo'lib ishlarning borishi bilan yaqindan tanishishdi. Mahallada jinoyatchilik va huquqbuzarlikka qarshi kurashish maqsadida yo'lga qo'yilgan ishlar, mahalla vakillarining faoliyati o'rganildi va ularga bu borada zarur tavsiyalar berib o'tildi.